Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray, chopay. Keling, bir bor bag'rimga bosay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtar dadam, xokisor dadam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. O'z dardingga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni goho. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Har kun Alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, mana bugun kutilmagan sovg'a loyihasi bilan Surxondaryo viloyati Qiziriq tumani Yangiobod mahallasiga kutilmagan sovg'a nasib etsa, Cobalt mashinasini musofirdagi ukamiz nomidan padar buzurgvari otajonisiga topshirishni niyat qilib yo'lga chiqdik. Nasib etsa, videoni kuzatib borasizlar. Aka, birdan. Odam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman, chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman, chunki otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar, nafasidan bu quradi rayhonlar. Mehnat qilsa, qilaversin yomonlar, men otamdan boyman, chunki otam bor. O'g'lim bor deb ko'ksini kerib yursinlar, mehnatlarim rohatini ko'rsinlar, onam bilan birga davron sursinlar, men otamdan boyman, chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman, chunki otam bor. Men otamdan boyman, chunki otam bor. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Mana bugun, nima deydi, farzandlaringizni shuncha boqib, katta qilib, mana mevasini ko'rib turibsiz. Avvalambor sizni ot bilan, Cobalt bilan tabriklaymiz. Shunday farzandlarni o'stirib, shu voyaga yetkazib, shu darajada tarbiya bergan ekansizki, mana shular shuncha mehnat qilib, mehnatingizning rohati bu. Moshin bilan tabriklaymiz. Yanga, sizni ham tabriklaymiz. Shu farzandlaringiz musofirda turib, mana shu Cobalt mashinasini sizlarga sovg'a qildi. Sizlarni mana shu yangi moshin bilan tabriklab, mana shu. Chiroyli bir qo'shiqlar bilan nasib qilsa davramizga, o'yinga taklif qilamiz. Dadajonim menim, onajonim menim, olamda ikkingiz yagonam menim. Dadajonim menim, onajonim menim, hali ham yonimda parvonam menim. Sog'omon bo'linglar, rohatimni ko'ringlar, meni ham davrimda bir o'ynab kulinglar. Mehrli ko'zingiz, duoda so'zingiz, siz sabab shu kunga keldida o'g'lingiz. Dadajonim menim, onajonim menim, olamda ikkingiz yagonam menim. Dadajonim menim, onajonim menim, hali ham yonimda parvonam menim. Baxti davlat boshimdagi toj, kuy alanga yayra dilxurosh, farishtadek yoyib 40 quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib 40 quloch, davralarda o'ynasin onam. Sutdan oqshom qo'ynida, boshing umididan zor, seni intib kutarman sahargacha man bedor. Sutdan oqshom qo'ynida, boshing umididan zor, seni intib kutarman sahargacha man bedor. Istasang, shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Istasang, shu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Mani ko'changdan o'taman gul ko'tarib, qani yo'talib. Mani ko'changdan o'taman gul ko'tarib, qani yo'talib. Gar mani sevsang agar, chiqini chelakni ko'tarib. Gar mani sevsang agar, chiqini chelakni ko'tarib. Olmani oqi bilan, yonida yaprog'i bilan. Olmani oqi bilan, yonida yaprog'i bilan. Mani yorim xat yozadi ingichka barmog'i bilan. Mani yorim xat yozadi ingichka barmog'i bilan. O Zubayda, mayda mayda mayda, voy dod Zubayda, sochlari mayda mayda. O Zubayda, mayda mayda mayda, voy dod Zubayda, sochlari mayda mayda. Shu yoqda musofir yurgan o'g'lingizni haqqiga bir chiroyli qilib duo qilib berasiz. Ular umuman shu o'g'illarim sog' salomat, salomat ishlab yursin. Bu yerdagi, bu yerda Rossiyada ishlayotgan o'g'illarim ham, hamma Rossiyada ishlayotgan butun O'zbekiston xalqi, bolalar ishlayotgan musofirlarga sog' salomat, eson omon uyiga hammasi nasib bo'lsa, shunday mashinalar, uy joylar qilaversin nasib bo'lsa, to'ylarga yetkazsin ishlagan daromadlari. Sog' salomat, eson omon bo'lsin. Allohu akbar. Endi bitta rasm. Mana shu bo'yna aka, onajon Guldor. Qo'shim bunaqa bir rang, avval bir rang, kalta bir rang. Yana bir rang. Bir rang kalta, oldiga bir rang. Pastga bosib qo'yinglar. Bular bitta orqaga tushadi. Buni o'zgartiradi. Ha? Tormozni bosasiz, nari. Narigi betda. Buni bosmaydi, u kerak emas. Buni qur, buni bunday qilib. Bo'ldi, bo'ldi.